Assalomu alaykum, xalqim. Boya bankani ko'rsatganday, mana hozir yana ko'rdik. Endi mana hali sovigani yo'q. Endi Xudo xohlasa, 24 soat turadi. Endi boya ikkinchi bankamiz, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, ikkinchi bankamiz bu. Endi mana свет qanaqa qoramtir bu. Endi Xudo xohlasa, hozir bunga, boya bunga gelatin ko'pirish tayyorlagan bo'lsam, endi bunga gidrosin tayyorlaymiz. Hozir mana gidrosin tayyorlaymiz, shpritscha bilan olamiz. Mana qarang, shpritscha bilan olyapman. Mana oldim. Endi astagina tayyorlaymiz. Hozir yaxshi bir qo'zg'aymiz, ichini ko'ramiz. Mana ko'ring, xalqim, qanday bo'lyapti. Ko'ryapsizmi? Qo'zg'averyapman. Yana kam bo'libdi. Yana shpritscha bilan olamiz. Mana qarang. Hozir. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana xalqim, tayyorlayapman. Ana. Ana endi qarang, ichi qanday bo'lib qoldi. Rossiyaga kiryapti. Bu pastga cho'kadi bu. Mana qo'zg'aymiz yaxshilab. Tayyor bo'ladi, Xudo xohlasa. Mana gidrosin tayyorladik. Mana o'zi Rossiyaga kirib, ana bo'lib qolyapti. Mana ko'ryapsizmi? Aynan цвет i qanaqa bo'lib qolyapti. Mana ko'ring, xalqim. Xudo xohlasa, buni ham erta azorini qo'yamiz, ozgina cho'kadi. Mana yana bir ko'rsak bo'ladimi? Endi man, xalqim, ozgina yana самодельный qilganman. Bu bunaqa gidrosin. Mana баклажка ni ichiga solganman. Bundan hozir man ochay. Hozir bir minut. Mana xalqim, ochdim oldini. Qarang, ozgina tashlaymiz. Bu самоделка bu, uydagi домашний qilingan bu. Hozir. Mana tashlavordim. Mana qarang, qanday ko'pirib ketdi. Ko'ryapsizmi, xalqim? Endi buni qo'zg'aymiz, yaxshilab. Rossiyaga kiradi. Mana qo'zg'aymiz. Keyin cho'kadi bu. Sababi cho'kkani u anavi кофейный цвет bo'ladi. Yuziga oppoq bo'lib qoladi. Tagi qop-qoradek bo'lib qoladi, lekin suvni ichi qop-qoradek ko'rinadi. Mana qo'zg'ayapman, ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, qop-qoradek. Bu narsa qo'ldan tayyorlangan. Bu уксус bilan чайный suvda qilingan, tayyorlangan. Buni ham azorini qo'yaman. Bu ham. Bu ham oltinga yaxshi narsa baho beradi bu. Bu qo'lda tayyorlangan, sababi bu hech qayerda yo'q bu. Bu Amerikalarda, Turkiyalarda bu narsani. Bu gidrosinning biri bu ham. Gidrosinni.